Kirtala bir şey var mı? Tuğamız, çörlenağımız, şu odadaki yeşil ilgiler tozalar. Üç kişi temel iki defa kazandım bu. Bunlar üç kişi borçlardı. Bu tarafı birinci sınıfta, sonuncu sınıfta. Mesela siz odette gidiyiz de şu odette kıladığı işleriz bir bir sana birin. Bir talep durup, o birinci uzun içiliğinde kolunu tozalak koyamızı, kolunu süpürüladı. Dökün çöğe oturuladı. Onlar da kimlerini dazmola gelse boşluğun giydirir. Neyse çok çıktı ama uzun bilen bir gel. Mol hol var mı? Biz yenge hocalıkı çıkardığımız için hazır mol hol yanımız yok. Lekir rejede var bunlar. İşte 5:30'da durup ne mi iş kılasız? İrtemez mi cüde? Bundan alakalı duruşumuz mümkün. 5'te duramız. Arzantlar 2 görse bu genliği için. Aslında dazmolla ne diyorum? Bundan sonra nasıl dazmolla namız? Kanske gözle diyorum peytlerde kanske gözamız. Turyarım diyen türgen peytlerimiz buladı. Demek havlunu sıfırışke kanca ketadı havlunu? 20 minut inlemi ketadı. 13 sotluk cöyde yaşayayım anda. 20 minut indemi tozalığımda 2 saati. İndese niye kança getirdi abla? Eğer Rosman'a tozalığını dediğim için o yetekler bulan, Mokollar'a nalifler kılınken, uçalar bulan benim bu dediğim için indemi 40 minut getirdi. Mesela bak, karab dursam bu havlu sıfırış ertelap gibi bir fizikultura'da yapıyken de siz için? Ha, lakin kışlak ayolları için gümleşken, lakin oranı bozmasak yani. Demek ya. Nimaga? Fizkultura boshqa, jismoniy tarbiya boshqada, baribir jismoniy tarbiya oiladagi mehnatni nimasini bermasa ekanda, natijasini faqat jismoniy tarbiya beradi xolos. Sizda mol xoli yo'q ekan. Endi mol xoli bor ayollarni ertalab qancha vaqt ketishi mumkin? Bular undan ham ertaroq turishadimi? Osillarim soat 4:30 turlarda ham turishadi. Chunki hali osillarimda mol bor, qo'y bor, juda ham hali ehtiyojidan ko'proq darajada mol, qo'y, ot boqishadi, tovuq ham boqishadi ular. Bular doim eng kechiktiradigan hali yaxshi kelin hisoblanmaydi. Voy xudo, endi Muyassar opa bu ertalab soat 4 da turilsa, kechqurun nechida uxlashga yotiladi? Soat 8:00 da, 8:30larda dam olishga yotishadi. Menda u darajada nagruzka bo'lmaganligi uchun men kechroq 9:30-10 hali telekanallar ko'rib keyin yotaman. Kechqurun ertaroq yotilar ekanda. Ha, kechqurun ertaroq yotiladi chunki charchab qoladi. Osillarim ishga borishmaydi. Ular uy ayolida faqat o'sha mol qo'y, yordamchi xo'jalik hisobida ish qilishadi. O'zbek ayoliga qishloq sharoitida o'qituvchi bo'lish qanchalik bir qiyinlik darajasi bormi, bir qiyinlik jihatlari? Masalan, menda bu darajada sezilmaydi bu narsa, qiyinchilik sezilmaydi. Endi baribir ro'zg'or bolalar tarbiyasidan ortib siz maktabdagi o'quvchilar tarbiyasiga kuch sarflashingiz kerak bo'ladi. Lekin uyimdagi farzandlarimga nisbatan maktabdagi o'quvchilarimga ulardan ham mehribonroq bo'lamanda, mehribonroq ayolman. Bunda nimaga bolalaringizga mehringizni kam berasiz? Yo'q. Men aytamanda ularni ota-onalari bizga ishonib topshirishgan. Meni nimam shuda odatim. Ularni ota-onasidan ham mehribonroq tarzda men muomala qilishim kerak. O'zimni farzandlarimga ham chiroyli yaxshi muomalalarni qilaman. Lekin shulardan ham ortiqroqdir. Fandu nasihat, hammasi har tomonlama. Masalan, maslahat kerak bo'ladigan bo'lsa, hali balog'at yoshiga yetganlarga turli nimalarda hayotni doimo hali hech emasligini, doim qiyinchiliklar yengib turashib yashaymiz. Mana shunaqa tarzda shuncha berib nima qilib boraman. Bugungi kunda shu turli kasb egalari, jumladan o'qituvchilik qilgan ayollar ham shu Rossiyaga, Qozog'istonga shu kasbini tashlab ko'proq pul ishlash ilinjida ketyapti-da. Nimaga siz ketmayapsiz? Men aytamanki, bu ortiqcha ayollarni qoyi havasi. Masalan, oylik olaman, masalan, o'qituvchi sifatida endi yaxshi haqni olaman. Yetadi. Odam shukr qilib yashash kerak-da. Men umuman uyat dedim. Endi qandaydir chetga chiqib ketishni tasavvur ham qilolmayman. Boriga shukr qilib yashashimiz kerak. Buni tushunarli. Endi maktabdagi ish tugadi. Endi shu o'qituvchi ayolni ishdan keyingi hayoti nimalar bilan band bo'lasiz? O'sha ishdan qaytgandan keyin nonim bo'lmaydigan bo'lsa xamirni qilib qo'yaman. Oshini kutib, uni orasida ovqat pishiraman bolalarimiz. Yeb ichamiz, idish-tovoqlarni yuvib. Yana dars jarayoni boshlanadi bolakalarniki. Shu mol hol bo'lmaganligi uchun juda menga
qishloqda yashash yengilroq. Nimaga yengil? Nimasi yengil? Shaharda yashab ko'rganmisiz? Ha, ilgarichiman, lekin men shaharda yashash shu darajada havas qilmayman, chunki shaharda masalan dom deb ali, nima qilib dom deb aytiladigan joylarimiz bor, o'zingiz bilasiz, ko'p etajli uylar. Erkinlik bo'lmaydi-da u darajada. Ha, o'shanchi men ularda ali shart sharoitlar yaxshi, issiq suv, sovuq suv, faqat shunisi bilan farq qiladi xolos, qishloq bilan shaharda hayoti meni nazarimda. Endi bu ishdan keyin shu haligi madaniy hordiq degan narsalar bo'ladi. Hech shu biror joyga borib dam olgan paytlar bo'ladimi? Oilam bilan ko'proq shaharga tushamiz. Mana Qo'qon shahri yaqin bo'lgani uchun shaharga olib boraman. Hozir nimamiz parkimiz yangi bo'lganda parkda aylantirib ayniqsa tungi qo'qonrasi chiroyli bo'ladi. Bir oy demas, lekin 2 oy, 3 oy bo'ladigan bo'lsa, tug'ilgan kun sanalarida, keyin mana unaqa turli tadbir, Navruz, Tavruzlarda shaharga boramiz. Lekin mana uyda DVD-lar, keyin video apparatlar bo'lgan uchun disk nimalar hamma yangi chiqqan qo'shiqchilarni ham, kino filmlarni ham uyda tomosha qilamiz. Endi so'rash naqulaydir, lekin baribir so'ramoqchiman-da, oxirgi marta qachon? Ha, mayli, mayli. Oxirgi marta qachon kinoga tushgansiz? Oxirgi marotaba eslolmayman. Kim kinofilmlarini ko'rib, anaqa qilib yurganmiz, lekin hozir hamma kinofilmlar disklarda chiqqanligi uchun uyda shu eng qulayi diskni olib kelib ko'rish. Koreyskiy filmlarni bu darajada qiziqmayman, lekin ko'raman. Hozir hali komediya janrlarida koreyskiy kinolar beryapti. Ko'raman, ko'proq vaqtimda hali kitob o'qib anaqa qilay deb nima qilamanda sarflaydiman. Endi shu televizorda ko'rarsiz, o'sha kinolarda shu bashang kiyingan, shohona hayotda yashaydigan ayollarga bir qishloq ayollarini munosabati qanaqa bo'ladi? Masalan, o'zbekchilikda havas qilsang yetarsan, asos qilsang yetarsan deydi o'shada nimasi? Masalan, boylar o'ziga to'q ayollar bor, lekin masalan, bunday solishtirganimda men ulardan o'zimni ortiq darajada ko'raman. Qishloq ayol bo'lgan taqdirimda ham shahardagi chiroyli bashang kiyingan ayollarni ko'rsam, bu darajada men farq sezmayman. Chunki o'shalardan ko'proq, ortiqroq, boyroq fikrlayman. Masalan, hamma narsani me'yorida, masalan, oilada ham, yeb-ichishlarda ham me'yorida rejalashtirib anaqa qilamiz. Bu darajada ali boylar yaxshi anaqa shohona yashashiga havas qilavermaymiz. Endi Muyassar opa, uzru atir upalardan foydalanasizmi? Foydalanaman. Sir bo'lmasa, atirizni nomi qanaqa? Shu bir yil bo'ldi xo'jayinim, Karolina Herrera degan, shu yaltiroq idishli atir duxiy sovg'a qilishgan, juda ko'p sovg'a qiladi odatda bu narsani. Demak, xo'jayiningiz tez-tez sovg'a qistiradilar. Ha. Bir yilda necha marta sovg'a olasiz xo'jayiningiz? Bayramlarda albatta berishadi. Eng bermadi. Sovg'asidan qoniqmasam bitta ro'mol olib kelishadi. Yaxshi. Endi bu ovsinlar, qo'ni-qo'shni tanish bilishlaringizda ham shunaqami? Hammasini shu xo'jayinlari, turmush o'rtoqlari sovg'a qilib turishadimi? Yo'q. Kamroq. Endi masalan, qo'shnilarim menga lekin havas qilishadi, o'rtoqlarim ham. Metr opa, endi qishloqda yashaysiz, shart-sharoit, ichimlik suvi bormi? Ichimlik suvi bor, ha, ichimlik suvi bor. Gaz svetda problema bo'lmaydimi, muammo? Ha, yo'q, gaz svetdan endi problema. Hamma davlatda ham bo'layapti bu narsa. Chiroq o'chsa, o'choqda ovqat qilasizmi? Yo'q. Meni nimam bor, anaqa gazga moslangan hech plitam bor-da. Plitaga qo'yaman, nima qilaman? Ulab pishiraveraman. Svet o'chib qoladigan, ha, nima svet o'chsa gazdan foydalanaman. Ikkalasi birdan o'chsa-chi? Yo'q, zaxira qilib qo'yaman men. 3 ta gaz balonim bor, gaz balonni to'ldiramiz, zapravkamiz turadi-da. Shu yer masalan yashash uchun o'ziga odam sharoit yaratsa bo'ladi qishloqda ham. Endi shu baribir shu shahardagi qaysi bir sharoitni qishloqda ham bo'lishini xohlagan bo'lardik. Endi issiq suvda, issiq suv, suv xolos. Vanna bormi? Hammom deylik, hammom bormi? Hammom, ha. Hammani qo'ni-qo'shnilarda aksariyatida hammom bor. Hozir ayollar o'ziga shart-sharoitda iloji boricha mana yotoqxonalariga hammom qurishga odatlantirgan. O'zimda singlim bor-da, sauna ham turgan. O'ziga yaxshi yashaydi. Saunasi ham bor, hammomi ham bor. Alohida uyga sharoit yaratyapti. Men ham xo'jayinimga aytdim. Dadasi, biz ham uyda ichiga hammom quramiz deb rejalashtirib o'tiribman. Bugungi kunda shu qishloq ayolini eng qiynaydigan muammo nima? Hayron bo'lib qoldim.
Suv bo'lishi mumkin xolos. Undan boshqa narsa emas. Qishloq ayollari uchun qanaqa bir imkoniyat yaratishni xohlardingiz? O'sha endi masalan hordiq chiqarishlari uchun. Shu hordiqcham xolos qishloqda. Mehnat bor, mehnat qilishyapti. Lekin rag'bat kamroq. Endi shu oxirgi savolim, Mestar opa, shu nimani orzu qilasiz? Endi meni bitta orzu, farzandlarim katta bo'lsin. Chunki kech farzandli bo'lganmanda farzandlarimni voyaga yetishini. To'g'ri, buni har bir ota-ona orzu qiladi. Lekin ayol sifatida o'zingiz nimani orzu qilasiz? Ayol sifatida. Eng yaxshisi shu baxtli hayotda farzandlarimiz baxtli o'zimni baxtli hayotim, turmush o'rtog'imni sog' bo'lishlari, shu ota-onamni, yaqinlarimni, shu bundan ortiq narsani men hech ham nima qilmayman. Eng avvalo ota-onam, yaqinlarim, shu mahalla ketinch bo'lsa bo'ldi. O'zimni baxtli ayol deb hisoblayman. Allohga beadab shukr. Qishloqda hali nima yashab, kimga turganligimdan hech ham afsuslanmayman. Shaharga ko'chib ketish rejam ham yo'q. O'g'lim olib ketaman deb, ya'ni bolalarim yoshda. Boyjon, sizni katta bo'lsak, Toshkentga olib borib yashaymiz. Yo'q, menga qishloqda shart-sharoit bundan yaxshilar desang, menda ana shu yerda yashasam baxtli bo'laman deyman xolos. Boshqa narsa talab qilmayman o'g'illarimdan ham.